Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan Corel Draw dasturida obyektlar yordamida tasvirlar hosil qilishni ko'ramiz. Buning uchun bizga bir qancha rastrli tasvirlar kerak bo'ladi. Buni internetdan yuklab olsangiz ham bo'ladi. Ixtiyoriy tasvirlar har xil emotsiyalar bajarib turganini olsangiz qanchalik maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz boshlaymiz. Birinchi bo'lib tasvirimizni chetda qismidagi obyektni ishlashdan boshlaymiz. Ko'p burchak uskunasini tanlayman hamda kontrol tugmasini bosib turib obyekt hosil qilaman. 5 burchak bo'ldi bu. 5 burchakni 3 burchak, ya'ni burchaklar sonini kamaytiraman. Shift tugmasini bosib turib biroz katta qilaman va bunga nusxa olib turib sohani rangi bo'yayman birorta shu ko'rinishda yoki ochiqroq ko'rinishda belgilayman. Ustiga ikkinchi obyektimni joylashtirib, chegara qismlaridan shift tugmasini bosib turib, ichkariga nisbatan tekislayman. Va ikkala obyektimni belgilab turib, center Y tugmasini bosaman. Pastki qismda bizning soha sal kattaroq bo'libdi. Kichraytirishim mumkin. Qaytaramiz. Mana ikkita obyektni belgilayman hamda исключение uskunasini tanlasam chegara qismlarini olib ketadi. Bu obyektimning ichidagi kontur chiziqlarni olib tashlayman va bizda shu ko'rinishda effekt hosil bo'lyapti. Bu effektimizni buramiz 90 gradusga hamda buni ko'tarib olib kelib turib obyektimni oldiga joylashtiraman va aylantirish tugmasidan foydalanaman. Kerak sohaga joylashtiraman. Ana endi ustiga chizilgan obyektimni shaffoflik uskunasi yordamida qalinligini kamaytiraman, chunki bizga orqadagi rastrli tasvirimiz ko'rinish uchun orqadagi rastrli tasvirni belgilab qulflash tugmasini bosib qo'yaman. Ana endi erkin forma oynasidan peri uskunasini tanlab tasvirimiz soha qismini chizib olaman. Bu chiziqlar obyektni o'zaro ajratish uchun xizmat qiladi. Forma uskunasini tanlayman-da, ana endi obyektimni masroq burchak ko'rinishda keltirib shu ko'rinishda chegara qismini belgilayman. Yuqori qismini ham ana endi obyektni belgilab turib shift tugmasini belgilayman-da, orqadan kelish tugmasini olib tashlayman va elementlarni olib tashlab shu ko'rinishda bizda element hosil bo'ladi. Endi chizig'imizni olib tashlasak bo'ladi. Xo'p. Ana endi oyoq qismiga emas, qo'l qismiga ham shu holatda effektni hosil qilib kesib olib tashlaymiz. Buni ham belgilaymiz, shift tugmasi bilan olib tashlaymiz. Qo'ygan chizig'imizni ham olib tashlaymiz. Endi yuqori qismdagi, qo'l qismidagini ham olib tashlaymiz. Birinchi obyektimizni qilib oldik. Endi yana shaffofligini ortga qaytarib qo'yamiz. Va bizda ko'rib turganingizdek shu holatdagi effekt hosil bo'ldi. Endi biroz soya bersak ham bo'ladi. Tasvirimiz ancha chiroyli chiqadi. Endi ikkinchi obyektimizga kelamiz. Obyektlardan tasvirni blokdan chiqaraman. Hammasini belgilab guruhlantirib qo'yaman va chetroqqa qo'yaman.
Endi ikkinchi obyektim ustida ishlayman. Shift tugmasini bosib turib ellips chizib olaman. Shu ko'rinishda. Va bunga rang beraman. Nusxa ko'chirtirib, shift tugmasi bilan ichki qismiga yana bitta ellips chizaman. Biroz katta qilaman. Va shu ko'rinishda bo'ladi. Ikkita ellipsimni belgilab olib turib, obyektni olib tashlayman va bizda mana originali qoldi. Chegara chiziqlarni olib tashlayman hamda shu ko'rinishda biz effektimizni hosil qilamiz. Shaffofligini biroz qaytaraman bizga ko'rinish uchun. Svobodniy forma uskunalar oynamizdan Piro hamda mana endi segment nuqta qo'yaman. Egri ko'rinishga keltiraman hamda buni orqaga qaytaraman. Shift tugmasi bilan ikkinchi elementimni ham tanlayman. Bunda kesib tashlash funksiyasini tanlayman. Va bizda bunda ham biroz qaytaramiz. Juda ko'p tortib yuborgan ekanmiz. Mana endi bo'ldi. Va oyoq qismiga ham mana shu qismga qilsak, oyoq qismi o'tib turgandek bizda taassurot qoldiradi. Shift uskunasidan buni ham tashlaymiz. Va ko'rib turganingizdek, buni ham shaffofligini ortga qaytaramiz. Obyektni belgilab, soya beramiz. Bizda soyamiz biroz qalin bo'lib ketdi. Bo'ladi. Mana endi obyektimizni ham hammasini belgilaymiz. Guruhlantirib qo'yamiz. Chetga olib qo'yamiz. Va uchinchi obyektimiz. Uchinchi obyektimizga to'g'ri turib burchak chizib olamiz. Shu ko'rinishda chizsak bo'ladi. Obyektni joylashtirib ko'ramiz. Bo'ladi. Mana endi sohaga rang beraman. Nusxa ko'chirib obyekt ustini joylashtirib obyektni belgilaymiz va kesib tashlash funksiyasidan foydalanaman. Xo'p, kontur chiziqlarni olib tashlaymiz va biroz tasvirimni suraman shu ko'rinishda va mana endi bunga ham shaffoflikdan foydalanib biroz xiralashtirib obyektimiz chiziqlarini olib tashlayman.
pastki qismimizdan ham shift tugmasi bilan ikkita obyektni belgilab, buni ham olib tashlayman. Shaffofligini yana ortga qaytaraman. Obyektni belgilab soya beramiz. Va bizda navbatdagi effektimiz hosil bo'ldi. Ctrl G tugmasi bilan qo'lqilantiraman va obyektlarni ketma-ket joylashtiraman. Do'stlar, bizda barcha obyektlarimiz tayyor. Bir o'zingiz ham urinib ko'ring. Oddiy tasvirlaringiz sizda juda ham chiroyli effektlarni hosil qiladi. Nimadir savollar bo'lsa, albatta kommentariya qismiga yozing. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosish esingizdan chiqmasin. Keyingi videolarimizda albatta ko'rishguncha rahmat, sog' bo'linglar.